Hurmatli talebeler, siz bilan biz bugün yangi mavzuni boshlaymiz. Bu mavzuimiz quyidagicha ataladi. Tek shakllar yoki yuzalarning o'qlarga nisbatan statik va inertsiya momentlarini aniqlash va ularni keyinchalik egilish va burilishda qo'llash. Odatda bu mavzuni tek shakllarning geometrik xarakteristikalari deyiladi. Lekin shunga qaramasdan biz uni alohida o'rganib chiqamiz. Bunda olib qaraganda bu ma'ruzamizni mavzusi materiallar qarshiligi paniga taalluqli emas deb tuyuladi. Lekin bugungi hosil qiladigan natijalarimiz keyinchalik egilish va burilishda juda ham ko'p ishlatilganligi uchun bu mavzuni alohida hisob geometrik ma'noga ega bo'lganligiga qaramasdan o'rganib chiqamiz. Demak, biz bugun darsimizda kesimlarni degan paytimizda yoki tek shakl degan paytimizda biz qaralayotgan mashina yoki mexanizm detalining ko'ndalang kesim yuzasini tushunishimiz kerak. Bu qandaydir ixtiyoriy, xayoliy kesim emas. Balki nima ekan, o'sha detal, o'sha balka, o'sha tusim, o'sha valni nima ekan, tik ko'ndalang kesim ekan. Ana shu tik ko'ndalang kesimga taalluqli bo'lgan ayrim geometrik vazifa tushunchalarini o'rganib, natijalarini olib, keyin ulardan foydalanishni aytdim. Mana endi darsimizning mavzusini boshlaymiz. Nima uchun biz murojaat qilamiz? Slaydimizga. Hozir slaydimiz chiqadi, ko'rasizlar. Marhamat. Demak, slaydimizning mavzusini yozib qo'yibdi. Tekis kesim yuzalarining geometrik xarakteristikalari. Bu mavzu qayerdan paydo bo'ldi degan paytda quyidagi mana bu slaydga qaraymiz. Marhamat. Mana slaydga qarasak, biz cho'zilish siqilishini o'rgandik. Cho'zilish siqilishini o'rgangan paytimizda, demak, kesimi qanday bo'lishi farqsiz edi. To'rtburchakmi, uchburchakmi, yoki mana bunday ko'rinishga ega bo'ldimi, demak, farqi yo'q edi cho'zilish siqilishda. Ya'ni egilishga o'tgan paytimizda, kesimni yuzasini ko'rinishi albatta nima ekan? Ma'lum shartlarni qanoatlantirish kerak. Agarda biz mana bunday qo'ysak, mana bu balka, egilishi yaxshi edi. Uni vertikal ko'chishlari kam bo'ladi. Bu o'zimizni tajribadan ko'rganmiz. Agarda mana bunday qo'ysak-chi, mana shunga o'xshaganini qo'ysak, bu ko'proq egiladi. Ya'ni mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan balkalarga nisbatan vertikal pastki kuch ta'sir qilayotgan bo'lsa, buni egilishi sal kattaroq bo'ladi. Demak, buni ham nima qilish kerak? Iloji bo'lsa mana bunday aylantirib, yuqoriga qo'yish kerak. Ana shundan ko'rinadiki, demak, egilish va burilishda kesim yuzalarini qanday bo'lishi va tashqi kuchlarning ta'siriga nima ekan bog'liq ekan. Shuning uchun nima ekan kesim yuzalarini alohida o'rganib chiqamiz. Birinchi o'rganadiganimiz kesim yuzalariga taalluqli bo'lgani, bu birinchisi, demak, mana yozamiz, bu kesimlarni yoki tekis shakllarni o'qlarga nisbatan statik momentlari. Statik momentini birinchi bo'lib Bernoulli kiritgani uchun, shuning uchun statik momentni biz ham kiritamiz. Mana demak, statik moment nima ekan? Mana shaklni oldik, mana shakl ko'rdinglar. Bu yuzasi F shaklini. X va Y o'qlarini oldik, bular Descartes koordinat sistemasi, bilasizlar. Demak, mana shu shaklni birorta ajratgan elementgacha bo'lgan masofalarni belgilab olamiz. Demak, X o'qigacha bu Y o'qigacha bo'lgan masofa, demak, X koordinatasi bo'yicha mana buni X deb olamiz. Demak, X o'qigacha bo'lgan masofani Y deb olamiz. Hamda koordinata boshdan bo'lgan masofani R deb olamiz. Mana ajratib olgan elementimiz. Mana bu hammasi bu butun kesim yuzasi. Keyin quyidagi yig'indilarni tuzamiz. Birinchi yig'indimiz nima ekan? Demak, summa X ni ko'paytiramiz DF'ga. Mana X ni ko'paytiramiz DF'ga. Agar summani bilasizlar, yig'indi degan narsa bu integral degan so'z. Ana shu yig'indini integral bilan almashtirsak, mana bunday natija hosil bo'ladi. Demak, nima ekan? Shaklni Y o'qiga nisbatan statik momenti deb shakldan ajratib olingan elementar yuzachani shu o'qgacha bo'lgan masofaga ko'paytmalarini yig'indisiga aytiladi ekan. Ana bunisi esa nima ekan? Shaklni X o'qiga nisbatan statik momenti deyiladi. X o'qiga nisbatan moment olgan paytimizda nima bo'ladi? Demak, Y masofa turadi. Y o'qiga nisbatan statik moment olgan paytimizda X masofa turadi. Demak, ko'rib turibdiki, mana buni o'lchov birligini qaraydigan bo'lsak, o'lchov birligi bilan DF ni o'lchaymiz, bilasizlar, yuza. Demak, metr kvadratda o'lchanadi. Masofa bilamiz, metrda o'lchanadi, ko'paytmasi metr kub bo'ladi. Demak, statik momentni
statik momentini qiymati metr kublarda o'lchanar ekan. Endi mana keyingi anaqa murojaat qilamiz mana. Mana endi o'sha yerda aytib qo'y shaklni qarab turib, mana shu yerda qarab turib, mana 2 sm ekan mana bu kesim yuzasi ko'ryapsizlarmi? Mana masofaga 4 sm ekan, 5 sm ko'rib chiqsanglar, nima qilar ekan ana shuni kesimni x o'qiga nisbatan statik momenti 2 5 4 ko'paytmasa, demak nechaga teng bo'lar ekan? 40 sm kubga teng bo'lar ekan. Agarda shakl murakkab bo'lsa, ya'ni birinchi shakldan iborat bo'lsa, unda ana shu shakllarni alohida qilsalar yig'indisini olish mumkin. Agar shakl ayrilsa, unda demak umumiy shu yig'indidan uni manfiy ishoramdan qo'yib, ayirmasdan yozishimizga to'g'ri keladi. Endi quyidagicha ta'rif kiritish mumkin. Ana shundan ko'rgandan keyin quyidagi tiqilsa. Shaklni yoki tekst kesimni biroq o'qqa nisbatan statik momenti 0 ga teng bo'lsa, bu o'q kesim uchun markaziy o'q deyiladi. Ana buni eslab qo'yinglar. Demak, shaklni yoki tekst kesimni birorta ajratilgan o'qqa nisbatan ixtiyoriy mana bu o'qlarga boshqa o'qlarni olsak, shuni statik momentlari 0 bo'lsa, 0 ga teng bo'lsa, ana shu o'qlar bu kesim uchun nima ekan? Markaziy o'qlar deyilar ekan. Bugungi darsimizning birinchi natijasi ana shu markaziy o'qlar ekan. Sizlarga savol bo'lsa, markazli o'qlar qanday o'qlarchi? Sizlar javob berishlar. Markaziy o'qlar shunday o'qlar ekanki, ularga nisbatan kesimni statik momentlar nima ekan? 0 ga teng bo'ladi. Ana bu birinchisi. Ikkinchisi, ta'rif kiritamiz, kesim uchun markaziy o'qlar uchrashganda yoki koordinatasi bu kesim og'irlik markazi deyiladi, koordinatasi deyiladi. Ana bundan xulosa qilamizki, demak statik moment nima uchun kerak ekan bizga savolga javob beramiz. Statik moment demak kesimni yoki shaklni og'irlik markazini aniqlash uchun kerak ekan. Ana buni ham yozib oldik. Mana keyingi anaqa o'tamiz. Mana demak mana bu yig'indisini oldik mana. Yig'indisini oldik bu haligi murakkab shaklnikini. Demak nima ekan kesim uchun ikkita o'qlar bor ekan. Statik moment, statik o'qlar, statik momentlar rol bo'lgan o'qlar, markaz o'qlar ekan, ular kelishgan o'qlarcha markaz o'qlar. Shu yerda endi davom etamiz. Ikkinchi bir natijani ko'rmoqchimiz. Ikkinchi bir natija mana yana shu fenga murojaat qilamiz chizmamizga. Mana bunda yig'indilarni tuzamiz endi. Yig'indilar mana bunda yig'indilar. Demak, mana bu yig'indilar nima ekan? Qaranglar, boya boyaga olgan paytimizda birinchi shakl ko'rganimizda x ni ko'paytirgandik. O'qqacha bir. Endi x ni kvadratini ko'paytiramizdi. Uni mana bunday ko'rinishda yozib olamiz. Mana bu yozilgan natija, demak, kesimni mana kesimni x o'qqa nisbatan inersiya momenti deyiladi. Ay, mana buni esa kesim y o'qqa nisbatan inersiya momenti deyiladi. Demak, nima ekan inersiya moment qanday qarar ekan? Kesimdan ajratib olingan elementni shu o'qgacha bo'lgan masofani kvadratini ko'paytmasini yig'indisiga aytilar ekan. Va uni o'lchov birligi qaranglar nima ekan? Metr 4-chi darajada ko'rinar ekan. Qaranglar, metr 4-chi daraja ekan. Demak, mana endi davom etamiz. Mana keyingisida mana endi oddiy shakllarni inersiya momentlari hisoblangan, buni keyin o'tamiz. Mana birda bir narsani hisobga olib ketish kerak. Mana ko'ryapsizlarki, y kvadrat. Bu demak musbat son. Hamma vaqt manfiy bo'ladi, musbat bo'ladi, mana y. Bu musbat son. Kesimni yuzasi qachon manfiy bo'ladi? Bundan ko'rinadiki, kesimni o'qlarga nisbatan inersiya momentlari hamma vaqt musbat son ekan. Hamma vaqt musbat son bo'lganligi uchun mana bunday sonlarni eng nimasi bo'ladi? Eng kichigi bo'ladi. Kattasi cheksizlikka qarab ketaveradi. Endi statik momentga murojaat qilsak, mana statik momentga murojaat qilsak, qaranglar, statik moment x manfiy bo'lsa, demak bu manfiy chiqadi. Demak bundan ko'rinadiki, kesimni statik momenti musbat ham bo'lishi mumkin ekan. 0 bo'lishi mumkin ekan. Qaysi o'qlar uchun? Yuqorida ta'kidlaganimizdek, markaziy o'qlar uchun manfiy ham bo'lishi mumkin ekan. Shuning uchun bular nima ekan? Musbat, manfiy va 0 qiymatlarini qabul qilishi mumkin ekan. Lekin kesimni inersiya momenti hech qachon nima ekan? Manfiy qiymatni qabul qilmas ekan. Shuni eslab qo'yinglar. Va buni o'lchov birligi metrni 4-chi darajasida o'lchanar ekan. Mana keyingisi o'tamiz. Mana bu yerda endi keyingisi mana shu inersiya momentining yana bittasi bor ekan. Buni ajratilarki, markazdan qochma inersiya momenti deyiladi mana. Markazdan qochma inersiya x sigma belgilanadi. Demak, mana bunda qanaqa olinar ekan? Kesimdan ajratilgan elementar yuzachani o'qlargacha bo'lgan masofalarga ko'paytmalarni yig'ilsa ekan. Kesim yuzasini o'qlargacha bo'lgan masofalarga ko'paytirib, keyin yig'ib chiqar ekanmiz.
yerdan biz integralni almashtiramiz, mana shunday qiymatga ega bo'lamiz. Mana bu M4. Mana bu x manfi y musbat bo'lsa, demak bu manfiy qiymatga ega bo'lishi mumkin ekan. Ko'rdinglarmi? Demak, mana bu x y m 4 metrni 4 darajasida o'lchangani bilan u ham haligi xuddi static momentga o'xshab musbat, manfiy va nol qiymatni qabul qilishi mumkin ekan. Endi nol qiymatni qabul qiladigan qiymatni ko'rib chiqsak, bu odatda birorta kesim biror to'qqa nisbatan kesimni markazdan qochgan inersiya momenti nol bo'lsa, o'qlar odatda mana shu shakl uchun nimadilar ekan, markaziy o'qlar emas, bosh o'qlar dilar ekan. Ana bundan natija nima bo'lar ekan? Natija shunday ko'rinar ekanki, har qanday kesim uchun ikki xil o'qlar mavjud ekan. Birinchisi markaziy o'qlar ekan. Bu yerda kesimning static momentlari nol bo'lar ekan va markaziy o'qlar uchrashgan nuqta kesimni og'irlik markazi deylar ekan. Qanday ikkinchisi nima ekan? Bosh o'qlar ekan. Bosh o'qlar uchun nima qilar ekan? Markazdan qochmin yetsa moment nolga teng bo'lar ekan. Bu to'g'risida keyinchalik gaplashamiz. Mana endi yana bitta inersiya momenti bor. Buni odatda polar inersiya momenti yoki qutb inersiya momenti ham deyiladi. Bu yerda mana ko'rdinglar, bu yuqoridagi masalada ko'rdik, biz mana oldik. XY ni olgandik. Endi mana ularni ro ni olamiz. Demak, elementar yuzani ko'paytiramiz ro'ga, hamda yig'in tuzamiz. Yig'in degan bo'yicha aytganimizdek nima edi u? Integral bo'lar edi. Mana ochib ko'ram, mana bu narsa kimlar ekan? Kesimni markazdan qochgan inersiya momenti emas, bu kesimni polar inersiya momenti, qutb inersiya momenti deyiladi. Ro albatta x kvadrat y kvadrat bo'lgani uchun uni qo'yib qo'ysak, demak kesimni inersiya momenti nima ekan? X plus y teng bo'lar ekan. Boya ko'rgan x nimaga? Bu ham metrni 4 darajasida o'lchanar ekan. Bu ham mana har bir qiymat musbat bo'lgani uchun, demak kesimni markazdan qochma inersiya momenti ham hamma musbat qiymatga ega bo'ladi. Endi oddiy shakllarni inersiya momentlarini hisoblashni o'rganamiz. Birinchisi bilamizki, har qanday shaklni eng oddiy shakllarga nima qilish mumkin? Ajratish mumkin, albatta. Ajratish deganda nima qilamiz? Siz bilan biz uchun oson bo'lgan, bilgan, o'rgangan shakllarga qaraymiz. Birinchisi to'rt burchak, ikkinchisi uch burchak. Uch burchak nima bo'lishi mumkin? Yonli, tegonli, ma, to'g'ri burchakli bo'lishi mumkin, to'g'ri burchak. Farqi yo'q qanday bo'lishidan qat'iy nazar, ularni kesimini static va inersiya momentlari bir xil hisoblanadi. Mana misol uchun to'rt burchaknikini qaranglar. To'rt burchakni olamiz, ixtiyoriy o'qni olamiz, x burchini mana, y burchini. Shunga nisbatan nima hisoblayapman? Inersiya momentini hisoblayapman. Undan elementar uzunchakni olamanda, ungacha bo'lgan masofalarni yozaman mana x. Endi faqat bir narsani hisobga olishim kerak. Bu yerda demak x o'zgaradi 0 dan 1 gacha, 0 dan 1 gacha. Y o'zini 0 dan nechigacha h gacha o'zgarar ekan. Ana shuni demak, agar biz o'rtasidan olsak, mana x va y o'qlarni masofa olsak, demak, olsak nima ekan? X o'zgarar ekan -1/2 dan +1/2 gacha, y o'zgarar ekan -h/2 dan mana -1/2 dan +1/2 gacha, ammo x chi y chi 0 -h/2 o'zgarar ekan. Ana shunaqangi integralni o'rniga qo'yib, y kvadratni qo'yib hisoblab tursak, demak kesimni mana shu x o'qligiga y nisbatan hisoblangan inersiya momenti b h^3/12 ekan. Ya'ni b uni ko'ndalang kesim yuzasidagi eni, b nimasi h nima ekan uni balandligi. Mana buni hisoblab ko'rdik. Endi shu yerda taylab ketish kerak, static moment to'g'risida bitta natija bor, shu natijani aytib ketaman sizlarga. Natija birinchi natija o'xshagan. Kesim agar simetriya o'qiga ega bo'lsa, bu o'q hamon markaziy o'q bo'ladi. Buni esdan chiqarmanglar. Kesim birorta kesimni birorta o'qqa nisbatan simetrik bo'lsa yoki ana shu o'q bo'yicha akslantirilganda yoki buklanganda uni barcha qismlari to'liq ustiga mos tushsa, ana shu o'q bu kesim uchun nimalar ekan? Simetrik o'qlar ekan. To'rt burchakni bilamiz, albatta ikkita simetriya o'qi bor. Mana x y o'qi, mana x o'qi. Demak, x y o'qlari qanaqalar ekan? Markaziy o'qlar ekan. Markaziy o'qlar bo'lgach, u nuqtani uchrashgan nuqtasi mana bu o'rniqdan degan, uni kesimni og'irlik markazi ekan. Ana demak, mana shu og'irlik markaziga o'qlarga markaz o'xshatgan inersiya momenti b h^3/12. Xuddi shunday nima qilish mumkin? Y ni topish uchun y o'qiga nisbatan momentni topadigan bo'lsak, bunda nima bo'ladi? H bilan b ni o'zgaradi, h^3/12 bo'ladi. Ana shuni eslab qolsangiz bo'ladi. Endi uch burchakni olamiz. Ixtiyoriy uch burchak bo'lishi mumkin, to'g'ri burchak, tegonli, xohlagan. Uni farqi yo'q.
Har qanday 3 burchakni mana 2 ta 4 burchakni 3 burchakka ajratib olish mumkin mana bu bilan. 3 burchakni bilasizlar, demak nima? Balandligi mana 1 taqsim 3 masofada mana yozib qo'yibdi. Bu yerdan ham shunday olib mana elementlar joylatib olamiz. Bungacha bo'lgan masofalarni yozib o'rniga qo'yib mana ishlatsak buni. Demak mana bu formulaga qaytib kelaman mana. Ana o'rniga qo'ydik. Mana h taqsim 3 ta 2 h taqsim 1 gacha chunki og'irlik markazi h taqsim 3 ta bo'ladi. Hamda bir tomon, ikkinchi tomon ham bo'ladi. B da ham xuddi shunday mana. O'rniga qo'ysak nimaga b h kub taqsim 36 chiqar ekan. Agarda keyingi o'qilsa h b ni kubi taqsim 36 bo'ladi. Ana shunday qilib topish mumkin ekan mana h b h kubni ko'rdinglarmi? B kub h taqsim 48 ekan bu yerda. Chunki bu boshqaro 2 ta olinganligi uchun shunday bo'ladi. Mana endi keyingisi mana doiraviy shakl. Doira shakl bilasizlar, bu doira, kesimni doirasini demak chegarasi nimadan iborat? Aylanadan iborat. Buni uchun nima qilish kerak? Descartes koordinat sistemasidan polar koordinat sistemasiga o'tish kerak. Uni o'tishni oson bilasizlar, x barobar r kosinus phi, y barobar y sinus phi bo'ladi. Hamda kesim yuzasi ro d phi dr bo'ladi. O'rniga qo'yib hisoblab chiqsak, nima ekan? Pi dr 4-chi taqsim nima ekan? Mana bu yozib qo'yibdi mana bu yerda. Pi dr 4-chi taqsim necha ekan mana? Pi dr 4-chi taqsim 64 bo'ladi. O'tdi mana bu yerda bir o'tdi. Demak, doirani olsak, yarim doiranikini olibdi bu yerda. Demak, mana bu agar rosini olsak, demak mana bu nima ekan ro deganimiz? Mana 0 pi dr 64 degan so'z mana buni. Polar inertsiya momentum gersdan 2 marta ko'proq bo'lgani uchun 0.2 ko'paytsa 0.1 dr 4-chi taxminan olinadi. Chunki 32 nechiga teng 0.1 pi ga teng bo'ladi. 32 shunday yozib olish mumkin. Qisqartirib olish uchun dalani pi bilan d bilan 32 bilan pi ni qisqartirib olish uchun mana shunday olish mumkin. Mana bularni demak shakllarni inertsiya mana endi mana bitta shakl bor bilasizlar mana odatda buralishda bo'lgan vallar albatta shunaqangi trubalar bo'ladi, vallar bo'ladiki, ularni kesim yuzasini o'rtasi bo'sh bo'ladi. Mana bunaqangi halqasiman bo'ladi. Buni keyinchalik buralishda o'tamiz. Mana bu buralishda o'tgan paytda mana shunaqangi halqasiman jismlarda va trubalarda demak o'rtasi buralishga ishlamas ekan. Bekorga metallni sarf qilishimizga olib kelish uchun shuni metall sarfini kamaytirish uchun nima qilar halqasiman ekan. Uning uchun mana inertsiya momentini mana bu formula bo'yicha hisoblash mumkin ekan. Demak kattadan ayirtasini kichkinasini katta r mana kichkina r bu demak sizlar demak o'rniga qo'ysak r taqsim katta rni c'ga nisbatan c deb olsak mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi. Mana shunday hisoblashni sizlar ham bilib olishingiz kerak bo'ladi. Mana endi davom etamiz. Keyingisi endi markaz mana endi markaziy o'qlarga nisbatan hisoblangan kesimning inertsiya momentlari. Mana markaziy o'qlar nimaligini bilib oldik. Kesimni static momenti 0 bo'lgan o'qlar markaziy o'qlar ekan. Yuqorida aytdikki, inertsiya momentlar har vaqt musbat qiymatga ega bo'lgan natija ekan. Demak, musbat sonlar to'plami bilasizlar, yuqoridan chegaralanmagan, lekin musbat sonlarni pastki chegarasi bo'ladi, quyi chegara deymiz odatda. Nechiga teng, bu qachon bo'ladi? Qachon o'yitilik inertsiya moment eng kichik qiymatga erishadi degan savolni qo'ysak, ana shu savolga javob beradigan bo'lsak, biz o'qlarni ma'lum masofani ko'chirgan paytda o'qlarni parallel o'zgarishini mana o'qlarni burishiga to'g'risida gap ketyapti mana. Mana ham bitta chizmani hozir ko'rsataman sizlarga. Demak, hozir bu yerda yo'q ekan, mana hamdan ko'ramiz. Mana. Mana endi bu yerda o'qlarni parallel ko'chirganda kesimni static inertsiya momentlarini o'zgarishi. O'qlarni parallel ko'chirish degani nima degan so'z? Mana x mana x mana bu bizda boyagi o'qlarimiz. Bu ikkinchi o'qimiz. Qanaqa yordamchi x1 y1. Ular orasidagi masofa a bilan b. Oldingi o'qimiz bilan keyingi o'qimiz orasidagi masofa a bilan b. Unda mana bu katta x x1 nimaga teng bo'ladi? X plus a ga. Mana yozib qo'yibdi bu yerda. Hozir mana y chi y1. Y1 teng bo'ladi y plus b ga. Mana uni qo'yamiz hammasini qo'yib hisoblab ko'rsak mana unaqangi formula hosil bo'lar ekan. Demak, kesimni yangi x1 o'qiga nisbatan hisoblangan inertsiya momenti o'zini birinchi x o'qiga nisbatan hisoblangan inertsiya momenti plus nima ekan? O'qlar orasidagi masofani kvadrati plus f yuzini ko'paytirib qo'yishimiz kerak ekan. Xuddi shunday y1 o'qiga nisbatan mana. Endi kesimni markazdan qochma inertsiya momenti nima qilamiz? Mana bu formulaga
mana bu formulaga qo'ygan paytimizda x y o'rniga qo'yamiz y plus b, x bir o'rniga qo'yamiz x bir plus x plus a ni ko'parib ko'paytirsak to'rtta yig'indi bo'ladi. Mana to'rtta yig'indini yozdim, bir ikki uch to'rt yig'indisi. Mana bu u avvalgi birinchi o'qisda hisoblangan tarifga asosan inersiya markazdan qochma inersiya momenti. Bu a b d bilasizlar integral kesim yuzaga tusha olinganligi uchun integral amali bilan df amali bir biriga qarama qarshi bo'lgani uchun bu a b ko'paytirilgan f bo'ladi. Buni tushuncha mana bu endi x d boya aytganimizdek s y ga teng bo'ladi. Mana buni esa nima ekan, mana bu qaranglar, mana bu esa, mana bu esa bu kesimni nimasi ekan, mana bu y qolib ketdi, bu ham kesimni x bo'ladi. Mana uni qo'yib turib yozib tushsak demak nima ekan, oxirida mana bu natija hosil bo'lar ekan. Agar markazi yo'qlar bo'lsa mana bular nol bo'ladi, qolar ekan mana bu, mana bu qolar ekan. Mana bu yerda yozib qo'yib boya aytganimizdek kesim inersiya noldan katta, b kvadrat musbat manfiy bo'lsa noldan katta, bu katta, bu katta, demak mana bu qiymat ham noldan katta bo'lar ekan. Mana buni hisoblab oldik. Endi keyingi shaklga o'tamiz. Mana keyin mana endi kesimni inersiya momentlarini nimada o'rganamiz? Ma'lum burchakka burganda o'rganib chiqamiz. Odatda bu almashtirish burchagini yozlarda mana bitta yozganmiz, hozir ko'rsataman sizlarga. Ko'ramiz hozir. Qayerdadir yozilgan bo'lish kerak shu qiymat mana. Mana marhamat. Katta x1, x plus ko'rsatib bu demak, almashtirish burchagi nimasi? Matritsasini ko'rinishi bu. Mana. Ana shuni olib kelib o'rniga qo'ysak, o'rniga qo'yib hisoblasak, mana o'rniga qo'ysak, mana bu yerda mana hozir ko'rasizlar, mana. Mana. Bu sakrayapti. Undan oldingi ekan. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana o'rniga qo'ysak, y1 o'rniga hali formulani qo'yamiz, mana qo'yamiz, kvadratga oshiramiz. Bu yerda ham nima uchta yig'indi bo'ladi, chunki kvadrat bo'lgandan keyin orasida minus bo'ladi. Demak, mana birinchisi mana ko'ryapsizlarmi, kesimni x y o'qiga nisbatan inersiya momenti mana. Mana bunisi y o'qiga nisbatan inersiya momenti, mana bu markazdan qochma inersiya momenti. Ikkinchisini ham qo'ysak, mana shu qiymatni hosil qilar ekan. Mana birinchi qiymat, ikkinchi qiymat. Bu xlar ma'lum burchakka burgan paytda. Ana endi bu ikkinchisiga qo'yapti, topyapti. Mana endi kesimni markazdan qochib inersiya. Mana buni o'rniga qo'yapti, ikkinchisini o'rniga buni qo'yapti. Va bu mana bu qiymatga teng bo'layapti. Endi aytdikki, mana bu nol ham bo'lishi mumkin dedik. Bular nol emas, bular hech qachon noldan katta qiymat bo'ladi. Hech qachon mana bu manfiy bo'lgani bilan bu hech qachon noldan kam bo'lolmaydi, bu musbat son hisoblanadi. Shuning uchun bu yerga uncha ahamiyat bermaymiz. Mana bunga ahamiyat beramiz. Mana bunisiga ahamiyat bersak, qaranglar. Demak, qanaqadir burchak bor ekanki, shu burchakda kesimni inersiya momenti nechiga teng bo'lar ekan? Nolga teng, markazdan inersiya momenti nol bilan qolar ekan. Va uni mana bunda qisqa haligi keltirish formulalari bor, trigonometriya bilasizlar, qisqa ko'paytirish formulalari bor, o'sha formulalardan foydalanib turib mana bularni o'rniga qo'ysak mana bunday ko'rinishda yozib olishimiz bo'lgan mumkin ekan, ko'rdinglarmi? Va buni nima qilish mumkin keyingisi? Mana keyingisiga o'tamiz, mana bunday yozib olish mumkin ekan. Demak, bu yerda qarang, juda qiziq narsa ekan. X1 ni y1 ga mana kesim inersiya momentlari oldingi o'rtasidan yig'indisi ham o'zgarmas miqdor bo'lar ekan. Mana bu aytiladiki, demak o'qlarni almashtirishdagi invarianti deyiladi. Ko'rdinglarmi? Kesimni inersiya birorta o'qqa nisbatan hisoblangan inersiya momentlarini yig'indisi keyingi boshqa o'qqa nisbatan hisoblangan inersiya momentlarini yig'indisiga ham teng bo'lar ekan. Mana buni esdan chiqarish kerak emas. Va ikkinchidan x1 y1 o'qlar bir-biriga perpendikular bo'lishi kerak ekan. Mana bular ham perpendikular ekan. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. Endi mana bunga qaraymiz. Kesimni birorta u bo'q nisbatan statik inersiya momenti mana markazdan invariansi 0 bo'lsin. 0 bo'lsa tangens alfani topish bilan mana bu. Mana shu tangens alfa 0 degan so'z ana shu biz tanlagan o'qlarga nisbatan alfa 0 shuni tanlab u bo'ni o'tirsak nima bo'lar ekan? Kesimni markazdan qochma inersiya momenti 0 bo'lar ekan. Ana bunday o'qlar odatda kesim uchun bosh o'qlar deb ataladi. Esdan chiqarmanglar. Demak, ikkinchi natijamiz nima ekan? Shunaqangi o'qlar bor ekanki, o'qlar uchun hisoblangan kesimni markazdan qochma inersiya momenti aynan 0 ga teng ekan. Mana bunday o'qlar nimalar ekan? Mana bunday o'qlar bosh o'qlar deyilar ekan. Bosh o'qlar uchun kesimni markazdan qochma inersiya momenti 0 bo'lishi yetarli ekan. Xulosa sifatida aytmoqchiman-ki, shu yerda
Demak, har qanday shakl uchun, mana shaklni ko'rsataman sizlarga. Har qanday shakl uchun, mana har qanday shakl uchun, mana shakl uchun shunaqangi ikkita o'q mavjud ekanki, birinchisi bosh o'q, markaziy o'qlar ekan, ikkinchisi bosh o'qlar ekan. Markaziy o'q bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak? Uni static momentlari nol bo'lishi kerak. Mana birinchisi. Va markaziy o'qlar uchrashgan nuqta nimani berardi? Kesimni og'lik markazining koordinatini berardi. Va ikkinchisi nima ekan? Shunday o'qlarni burish kerak ekanki, u bo'qilib. Burganimizda nima bo'lishi kerak ekan? Uni markazdan qochmay inersiya nurga tenglarga. Ana shu o'qlar kesim uchun bosh o'qlar deyiladi. Va bosh o'qlarni nima qilish mumkin ekan? Topib olish mumkin ekan. Mana bu formula orqali qiyma holatini topib olish mumkin ekan. Mana keyingisiga o'tamiz endi keyingisi mana. Va endi qiziq ekan. Ana shu hammadan qiziq shunday ekan, ana shu bosh o'qlarga nisbatan hisoblangan kesimni o'qlarga nisbatan olingan inersiya momentlari eng kattasi va eng kichikasi bo'lar ekan. Ana bosh o'qni, demak, uni masalasi shunday ekan, uni mohiyati shunday bor ekan. Va aytdikki, men kesimni inersiya momenti musbat qiymat qabul qiladi, lekin musbat bo'lganidan nechiga tengligini bilmaymiz degandim. Ana shu nechiligi qatga nisbatan hisoblangan bo'lar ekan. Bosh o'qqa nisbatan hisoblangan kesimni inersiya momenti minimal qiymatga erishar ekan. Ya'ni o'qlar ma'lum bo'lgandan keyin ikkinchisi albatta maksimum bo'ladi. Albatta cheksiz ketolmaydi, chunki agar o'qlar bizga cheksiz yursa, albatta ketishi mumkin. Mana bularni ko'rdinglarmi? Mana buni ko'rsatgan ham yozib oldi. Agarda mana agarda aytaylik biz kesimni o'zini inersiya momentlarini aniqlagan bo'lsak, bu h ko'plasidan 4 burchak bo'lsa, ana unda nima ekan? Markaziy o'qlar bosh o'qlarga nisbatan hisoblangan, demak, o'qlar nima ekan? Topib olish mumkin ekan. Mana ko'rdinglarmi? Mana buni huquqni bilishingiz kerak. Yani shu yerda bir narsa aytish kerakki, kesim agarda shunaqa natija borki, ya'ni bu yuqorida ta'kidlaganimdek, kesim agarda simmetriya o'qlariga ega bo'lsa, ana shu yerda yana bir marta ta'kidlab o'taman, bu o'qlar kesim uchun ham bosh o'q bo'ladi, ham markaziy o'q bo'ladi. Buni esdan chiqarmanglar. Demak, markaziy va bosh o'qlar juda ham kerakli bo'lgan o'qlar ekan. Buni sababini hozir darsimizni so'ngida masalaga yaxshilab aytib beraman, shuni bilsak yetarli bo'ladi. Endi shu yerda aytib keta qolay, kesimni markaziy va bosh o'qlardan o'tuvchi tekislik ana shu tekislikning bosh inersiya tekisligi deyiladi. Mana bu eng asosiy natijamiz. Demak, simmetrik shakl bo'lsa, simmetrik shaklni, mana simmetriya o'qlari nima ekan, kesim uchun ham markaziy ham bosh o'q bo'lar ekan birinchidan, ikkinchidan mana shu simmetriya o'qidan o'qilayotgan tekislik kesimni yoki shaklni nima deylar ekan? Bosh inersiya tekisligi deylar ekan. Ana buni esdan chiqarmaslik kerak va bu bizda keyinchalik kerak bo'ladi. Mana endi oddiy kesimlarni qarshilik momentlarini hisoblab ko'ramiz. Qarshilik momenti degan so'z mana shu yerda mana x'ni topdik-a, y'ni ham topdik boya formulaga asosan. Agar shuni neytral o'qdan deb o'tgan yig'ilishda o'tganmiz. Neytral o'qdan bo'lgan masofaga bo'lsak, ana shu nisbati nima bo'lar ekan kesimni nima ekan o'qlarga nisbatan qarshilik momenti deylar ekan va mana bu ko'rinishda yozilar ekan. Albatta bu yerda x o'qlari markaziy bosh o'qlar, buni esdan chiqarmaydi. Bu albatta har bir etib ta'kidlab ketishim kerak. Hamma shunday bo'ladi. Mana keyingisiga o'tamiz. Mana endi to'rt burchakni masalan qarshi momenti bir h kvadrat h b kvadrat taqsim 6 bo'ladi, uch burchakniki mana buni bunga bo'lsa 24 bo'ladi va hokazo davom etib turadi. Demak, xulosa nima ekan? Doiraviy shakl uchun mana nechiga teng ekan bu pi d ni kubi taqsim 16 taxminan 0.2 d ni kubiga teng bo'ladi. Endi shu yerda xulosa shundan iboratki, har qanday o'sha metrosha detalimizni olsak, detalimiz egilishda bo'ladimi, buralishda bo'ladimi, qaysi holda bo'lishidan qat'iy nazar, biz nimani bilishimiz kerak ekan? Ikkita kesimga tegishli bo'lgan ikkita geometrik ma'noga ega bo'lgan narsalarni bilishimiz kerak ekan. Birinchisi, kesimni og'irlik markazini koordinatlarini bilishimiz kerak ekan. Demak, ular markaziy o'qlar bo'lishi kerak ekan. Markaziy uchrashgan nuqtasi nima ekan? Kesimni og'irlik markazini koordinatini beradi. Og'irlik markazini bilasizlar. Og'irlik markaziga masalan o'sha shaklni og'irlik markaziga qo'yib ko'tarsak, bu nima ekan? Yerga parallel turar ekan. Hech qayerga og'irib ketmas ekan. Ana bu kesimni og'irlik markazini
demak emaski fizik mohiyati ekan. A endi bosh inertsiya momentichi, bosh inertsiya ularning inertsiya momentlarining katta kichik qiymatlari ekan. Ular ekstremal qiymatlar ekan va ular faqatgina bosh o'qlar uchun o'rinli bo'lar ekan. Bosh o'qlar kerak ekan. Ana endi bosh o'qlarni topdik, markaz o'qlarni topdik. Ular usmi tushishi ham mumkin ekan. Shuning uchun ham markaziy ham bosh o'qlar bor ekan. Ana shu bosh o'qlardan o'tuvchi tekislik bosh inertsiya tekisligi deyilar ekan. Mana bu darsimizning asosiy natijalardan bittasi. Ikkinchi qarshilik momenti bor ekan kesimda. Qarshilik momenti nima ekan? Buni hali egilishda o'tamiz. Demak, qaysi kesimni egilishda qarshilik momenti katta bo'lsa, egilishi shuncha yaxshilar ekan. Chunki u qiymat qarshilik momenti kuchlanishni aniqlashda qiymati birorta narsani m ni bo'lishi kerak o'sha qarshilik momentiga u maxrajda bo'lgancha u qancha katta bo'lsa, demak egilishga shuncha yaxshilar ekan. Shuning uchun qarshilik momentini nima qilish kerak? Iloji boricha egilishda kattaroq olish kerak ekan. Uni keyinchalik ko'rib chiqamiz. Egilishlar darajasini o'rgan paytda o'tgan darsda, demak bular keyingi darsda bular va albatta o'zini natijasini beradi. Endi murakkab shakl. Murakkab shaklni ham aytdim, oddiy shaklga ajratasizlardi. Xuddi ishlaganda haligi static momentni inertsiya topganda ishlab ketaverasizlar. Hech qiyin joyi yo'q. Endi mana bu eng asosiy xulosamizdan bittasi, bu simmetrik o'qiga ega bo'lgan shakllar. Bular juda bizni nuqtalarimizdan juda yaxshi, chiroyli shakl deydilar ekan. Bu shakllar nima uchun? Birinchidan bu markaz simmetrik o'qi bo'lsa ham markaziy ham bosh o'qlar, ularni topib o'tirmas ekanmiz, sirasi darrov bilamizki ular shu yerda joylashgan va shu bosh inertsiya tekisligi bo'lishini ham bilamiz. Shuning uchun bittasini hisoblab qolgan topib qo'yishmay ekan yetarli bo'lar ekan. Mana bular bilan yaxshi tanishdik. Endi bularni qo'llash darajasi, ular qayerda qo'llanishdi, keyingi darslarimizda egilishda, buralishda, murakkab egilish holatlari bor. Hammasida nima ekan, mana shulardan foydalanamiz. Aytamizki, esingizda bormi, murakkab shakllar, inertsiya momentlarini o'rganayotgan paytda shunaqa degandik, mana shunaqa bo'lsa, mana shu yerdan foydalanib, shu natijalarni nima qilamiz? To'g'ridan to'g'ri uyoqqa o'tkazib, o'sha yerda foydalanib ketishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bugungi darsimizni judayam mohiyati keyinchalik ochiladi, keyinchalik kerak bo'ladi. Ana shuni sizlarga ta'kidlamoqchiman va eng oxirgi asosiy natija kesim uchun nima ekan? Markaziy bosh o'qlar mavjud ekan va ularda yotuvchi tekislik bosh inertsiya tekisligi deyilar ekan. Ana shu bilan bugungi ma'ruzamizni tugatamiz. Demak, bugungi darsimizda siz bilan biz tik shakllarga tegishli bo'lgan ayrim geometrik natijalarni tanishtik. Bu natijalar aytdik, keyinchalik bizni murakkab kuchlanish holatlarini o'rganishimizda juda ham kerak bo'lgani uchun buni alohida tanishib oldik va natijalarni hosil qildik. Bu natijalar bizga albatta keyinchalik qo'l keladi va o'sha o'tayotgan paytimizda qaytib o'tiramiz bu masalaga. Shu yerda o'tganmiz deb ta'kidlab, formulasini olib, natijasini olib qo'yib, davom etib ketaveramiz. E'tiboringizga rahmat, shu bilan darsimiz tugadi.